Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch soqol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoxidil mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyol mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlatida ishlab chiqarilgan pigmentli mahsulotlarni tavsiya etamiz. Og'dog'dan 100%gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari, muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz, kecha qurtin davolashga mana bunaqa misr ishlab chiqarilgan erkaklarda jinsiy aloq vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar sof savdo internet markazidan do'konlarga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodskaya, Sankt-Peterburgda seminar qulash, через pochta orqali ham yetkazib beradi. Assalomu alaykum aziz muxlis. AQSh Rossiyaning sun'iy yo'ldoshga qarshi qurollar haqidagi maxfiy ma'lumotlarni oldi. Amerika Qo'shma Shtatlari Rossiyaning sun'iy yo'ldoshga qarshi qurollar haqida maxfiy ma'lumotlarni oldi. Ular so'nggi haftalarda hukumatning eng yuqori bo'g'ini vakillariga yetkaziladi. Agentlik ma'lumotlariga ko'ra, jamoatchilikka izoh berishga vakolat bo'lmagan manbalar qurol hali ishga tushmaganini aytgan. Qayd etilishicha, bunday qurollar har soatda milliardlab bayt ma'lumotlarni uzatuvchi AQSh sun'iy yo'ldoshlariga jiddiy tahdid solishi mumkin. Anonik sharti bilan gapirgan kongress xodimi Rossiya qurollarining yadroviy salohiyati bor yo'qligi noma'lum ekanini aytgan. Uning so'zlariga ko'ra, aynan mana shu imkoniyat xavotir uyg'otmoqda. O'z navbatida Kreml matbuot kotibi Dmitriy Peskov Rossiyaning yangi qurollari haqida xabarlarni Kongressni Ukrainani qo'llab-quvvatlash uchun pul ajratishga majburlash hiylasi deb atadi.